حن قلبي للمدينة لرسول الله، فاقتفى القلب Ommaviy axborot vositalarida keng tarqalgan ma'lumotlardan biri Islom qilich bilan yoyilgan degan da'vodir. Bu yolg'on da'vo jahon media resurslari orqali tarqatiladi. Ular Islom qilich bilan tarqalgan deyishadi. Bu puch da'voga aniq javobni taniqli doktor Delaysi O'Leri o'zining chorrahada Islom nomli kitobida keltirgan. Bu kitobning 8-sahifasida u aytadi: "Tarix shohidlik beradiki, bosib olgan xalqlarni qilich bilan majburlab Islomga kiritgan mutaassib musulmonlar haqidagi afsona tarixchilar to'xtab chiqargan eng aql bovar qilmas darajadagi absurd cho'pchaklardan biridir." Men yana bir bor taniqli tarixchi Delaysi O'Lerining ushbu so'zlarini qaytaraman. Tarix shohidlik beradiki, bosib olgan xalqlarni qilich bilan majburlab islomga kiritgan mutaassib musulmonlar haqidagi afsona tarixchilar to'xtab chiqargan eng aql bovar qilmas darajadagi absurd cho'pchaklardan biridir. Tarixga nazar solish orqali shuni bilishimiz mumkinki, arab musulmonlari mana 1400 yildan beri o'z hududlarini boshqaradilar. Avvalroq qisqa vaqt oralig'ida ular Britaniya va Fransiya tomonidan mustamlaka bo'ldilar. Ammo umuman olib qaraganda musulmon arablar o'z yerlarini, o'z hududlarini boshqarib kelishdi. Shunga qaramay, hatto bugungi kunda ham ushbu islom mamlakatlarida 9 milliondan ortiq nasroniy arablar, qibtiylar yashaydilar. Qibtiylar ko'p asrlardan beri nasroniydirlar. Millionlagan qibtiylar musulmonlar bilan yonma-yon yashab kelmoqdalar. Bu esa islom qilich bilan yoyilmaganiga ochiq-oydin dalildir. Biz musulmonlar Hindistonni qariyb 1000 yil boshqardik. Bu davrda Hindiston dunyodagi eng qudratli davlat bo'lgandi. Agar istaganimizda har bir g'ayri dinni qilich bilan islomni qabul qilishga majburlagan bo'lardik. Ammo biz bunday qilmadik. Bugun Hindistonning 80% aholisi musulmon emas. Mana shu 80% g'ayrimusulmonlar islomni qilich bilan yoyilmaganiga ochiq-oydin dalildir. Shuningdek, bugun Indoneziya, Malayziyada ko'p sonli musulmonlar istiqomat qilishadi. Sizga savol: qaysi islomiy sarkarda Malayziyani fath qilgandi? Qaysi musulmon qo'mondon Indoneziyaga yurish qilgandi? Janubiy Afrikaga qaysi islom qo'shini borgandi? Bunday bo'lmagan. Thomas Carlyle Qahramonlar nomli kitobida 1-o'ringa payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni qo'ygandi. U har bir yangi g'oya faqat bir ongda shakllanadi. Shunday ekan, kishi o'zining g'oyasini boshqalarga singdirish uchun qo'liga qilich olishdan foyda chiqmaydi. Buning uchun unga boshqa bir qilich, hikmat qilich kerak bo'ladi, deb yozadi. Alloh taolo Nahl surasi 125-oyatida aytadi: "Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mu'azatil hasna wajadil billati ahsan." Robbingning yo'liga hikmat va yaxshi maviza ila da'vat qil va ular ila go'zal uslubda mujodala et. Thomas Carlyle hikmat qilish haqida aytgandi. Bugun islom insonlar qalbini bir parcha po'lat orqali emas, balki hikmat qilish orqali jalb qilib kelmoqda. 1994-yil Almanaxda Reader's Digest nashriyoti bir statistikani chop etgandi. Bu statistikada 50 yil ichida dunyo dinlarining tarqalish darajasi ko'rsatilgan edi. 1934-yildan 1984-yilgacha 50 yil ichida dunyo dinlarining tarqalish darajasi ko'rsatilgan edi. Eng yuqori foiz ko'rsatkich bo'yicha 1-o'rinda turgan din islom dini edi. Bu davr oralig'ida islom 235%ga, nasroniylik esa 47%ga o'sgan edi. Sizga savol: 1934 va 1984-yillar oralig'ida qaysi jang millionlagan odamlarni islomga kiritdi? Qaysi urush? Qaysi urush? Bugungi kunda dunyo bo'yicha jadal o'sib borayotgan din bu islomdir. Amerikada eng tez o'sib borayotgan din bu islomdir. Yevropada eng tez o'sib borayotgan din bu islomdir. Islomni to'xtatishga qanchalik qattiq urinmasinlar, islom shunchalik qattiq keng tarqalmoqda va o'smoqda. Alloh taolo Oli Imron surasi 54-oyatda aytadi: "Makrun makrallahu wallahu khairul makirin." Makr qildilar, Alloh ham makr qildi. Alloh makr qiluvchilarning zo'ridir. Bilasizmi, 11-sentyabr voqeasidan so'ng jahon media resurslari islom terrorizm dini, musulmonlar terrorist deya jar sola boshlashdi. Biroq 11-sentyabrdan so'ng bor yo'g'i 9 oy ichida
24 ming amerikalik islomni qabul qildi. According to Yuan Ridley, in Yevropada esa 10 oy ichida 20 ming yevropalik islomga kirdi. Bugun ommaviy axborot vositalari islom ayollarga zulm qiladi, ularni huquqidan mahrum qiladi deya da'vo qilmoqda. Ammo bilasizmi, islomni qabul qilganlarning 3dan 2 qismini aynan ayollar tashkil etadi. Sizga savol. Amerikalik ayollarni islomni qabul qilishga kim majburlamoqda? Yevropalik ayollarni islomni qabul qilishga kim majburlamoqda? Alloh Qur'onning 3 o'rnida Fath surasi 28-oyat. Tavba surasi 33-oyat va Sof surasi 9-oyatda va'da beradi. Huvallazi arsala rasulahu bil huda wad-dinil haqq liyuzhirahu al-din kulli. U o'z rasulini hidoyat va haq din bilan uni barcha dinlardan, u xoh nasroniylikmi, yahudiylikmi, hinduiylikmi, buddizmmi, sotsializmmi, ateizm, globalizmmi, barchasidan ustun qilish uchun yuborgan zotdir. Islom oxir-oqibat barchasidan ustun bo'ladi. Kulli barcha-barchasidan. Garchi bu mushriklarga yoqmasa ham. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadi. Allah says huvallazi arsala rasulahu bil huda wad-dinil haqq liyuzhirahu al-din kulli wa kafa billahi shahida. U o'z rasulini hidoyat va haq din bilan uni barcha dinlardan ustun qilish uchun yuborgan zotdir. Barcha-barchasidan. U xoh nasroniylikmi, hinduiylikmi, yahudiylikmi, buddizmmi, sotsializmmi, ateizm, globalizm, barchasidan islom ustun bo'lajak. Barcha-barchasidan. Guvohlikka Allohning o'zi kifoyadir. Men ma'ruzamni doktor Adam Pirsning so'zi bilan yakunlamoqchiman. Odamlar yadroviy qurol bir kun arablarning qo'liga tushib qolishidan qo'rqishadi. Ammo bilmaydilarki, ular islomning adolat qurolini Muhammad sallallohu alayhi va sallam tug'ilgan paytlarda yoq qo'lga kiritishgan edi. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.